O'zbekim aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekim aviakassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga aviachipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri, metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekim aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfolam. Britaniyaning Bloomberg agentligini xabar berishcha, 20-iyun kuni NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg Putinni Kim Chen In bilan tuzgan keng qamrovli strategik sheriklik to'g'risidagi shartnomasiga harbiy alyansni keskin munosabatini bildirgan. Unga ko'ra, bundan keyin NATO Rossiya, Xitoy, Shimoliy Koreya va Eron ittifoqini o'zi uchun rasman jiddiy raqib deya e'lon qiladi va yuqorida nomlari eslatilgan davlatlarni harbiy potensial oshib ketmasligi, shuningdek, ularni o'ziga qo'shni bo'lgan o'lkalarga tahdid solmasligi uchun harbiy alyans imkoniyati darajasida Rossiya, Xitoy, Shimoliy Koreya va Eron Islom Respublikasiga qarshi harakat qiladi. Jens Stoltenbergni e'tibor qaratishiga ko'ra, Putin NATOga qarshi ittifoq tuzishni juda ko'pdan beri orzu qilardi va u hozir o'z orzusiga erishdi. NATOga qarshi yangi NATO to'g'risidagi birinchi bitim Shimoliy Koreyada tuzildi. Stoltenbergni tan olishiga ko'ra, Yevropa Ittifoqi ham, NATO ham to Putinni Shimoliy Koreyaga tashrifiga qadar BRICSni yerdagi ikkinchi NATO bo'ladi deb o'ylardi. Ammo haqiqiy ikkinchi NATO bu BRICS emas, Shimoliy Koreya, Xitoy, Rossiya va Erondan tashkil topgan Amerika Qo'shma Shtatlari bilan G'arbga qarshi bo'lgan 4 davlat ittifoqi sanaladi. Jens Stoltenbergni yakuniy xulosasiga ko'ra, Putin Kim Chen In bilan imzolagan shartnomani Eron va Xitoy bilan imzolamaganiga ayni paytda hech kim kafolat berolmaydi. Sababi Rossiya o'z ittifoqdoshlari bilan aloqalarini har doim ham ommaga oshkor qilmaydi. Shimoliy Koreyadagi qo'rqinchli tomosha esa, ya'ni strategik hamkorlik to'g'risidagi shartnomani imzolanishi bu. NATOga jiddiy ogohlantirish edi va NATO mazkur ogohlantirish qabul qildi. Britaniyaning Bloomberg agentligiga ko'ra, Putin belgilagan Ukrainadagi qizil chiziqlarni bosilishi va ularni mensimaslik hali G'arb uchun bundan og'ir oqibatlarga ham olib keladi. Shu boisdan endi Ukrainaga qandaydir uzoq masofaga yetib boruvchi qurol berishdan oldin uni oqibatlari haqida bosh qotirmoq lozim bo'ladi. Aks holda Yevropaning mavjudligi katta so'roq belgisi ostida qolishi aniq. Endi Kim Chen Inni Putinga sovg'a qilgan itlar haqida qisqacha so'z yuritamiz. Shimoliy Koreya Markaziy Telegraf agentligi axborotiga ko'ra, Kim Chen In 19-iyun kuni Putinga Shimoliy Koreyaning Pxunsan viloyatida Shimoliy Koreya bo'rilari bilan chatishtirilgan, hali Shimoliy Koreya hududidan hech qayerga chiqarilmagan itlardan ikkitasini sovg'a qilgan. Markaziy Telegraf agentligiga ko'ra, itlarni bu turi haqiqatan ham hali fanga ma'lum emas va ular tog'larda xuddi bo'rilardek harakatlanishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Vladimir Putin Shimoliy Koreyada 48 soat bo'lgan deb hisoblansa, Kim Chen In bilan shu 48 soat ichida 11 soatdan ortiq muloqot qilgan. Markaziy Telegraf agentligiga ko'ra, Putin Pxenyandan to'g'ri Vietnam poytaxti Hanoyga parvoz qildi. Uni Hanoyda Vietnam Kommunistik partiyasi Markaziy komitetini bosh kotibi Nguyen Phu Chongani shaxsan o'zi qarshi oldi. Putinni Vietnamda qanday shartnomalar imzolashi esa hozircha noma'lum. Endi G'arb davlatlari yuzma-yuz kelgan og'ir muammo haqida so'z yuritamiz. Foreign Policy agentligi axborotiga ko'ra, G'arbdagi Kiyev rejimini homiylari, xususan Ukrainaga snaryad yetkazib berayotgan davlatlar, snaryad ishlab chiqaruvchi maxsus mutaxassislar tanqisligi muammosiga duch keldi. Foreign Policy'ga ko'ra, ushbu muammo yechilmasa, G'arbdagi hech bir davlat Ukrainaga kerak bo'lgan paytda snaryad yetkazib berolmaydi. Endi Polshani Fransiyaga yo'llayotgan askarlar haqidagi axborotga yuzlanamiz. Rej Paspalita agentligini xabar berishcha, 20-iyun kuni Polsha Fransiyadagi Olimpiya o'yinlari munosabati bilan Parijga o'z qo'shinini jo'natmoqda. Rej Paspalitaga ishonilsa, Varshavadan Parijga yetib borgan armiya Olimpiya o'yinlari paytida Fransiya huquq-tartibot organlariga ko'maklashadi va tartib-intizomni saqlashda o'zini ko'rsatadi. Rej Paspalitaga ko'ra,
ko'ra nima emish? Parijdagi Olimpiya o'yinlari paytida Rossiya Fransiyaga pand berishga urinib ko'radi. Shu sabab Makron NATO'dagi o'z safdoshlaridan tartib-intizom va xavfsizlik borasida ko'mak so'ragan. Ular esa rozi bo'lib Fransiyaga o'z qo'shinini jo'natishni boshladi. Turfaulan bilan Colin siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.